man farg'ona viloyati qo'shtepa tuman do'stlik mayfai kumushbuloq ko'chasida yashayman o'tgan yili oyog'im og'rib uerdaman turolmay qolardim keyin birpas yurganimdan keyin qo'yib yuborardi kun isigandan keyin keyin televizorda sizlarni reklamalaringni ko'rib qiziqib telefon qildim xodimlaring keyin manga qancha olasiz dedi man aytdim uch kurs лечения beringlar dedim bir ichib ko'ray ichganimdan keyin o'n kundan keyin og'riqlar qoldi asta asta i uch oy ichdim uch oy davomida ichdiz ichdim davomida hozir mana ko'rib turganlaringdek hamma yo'g'im yaxshi og'riqlardan asorat yo'q nechinchi qavatga chiqib keldingiz hozir qavatimiz ham ja anaqa g'alati qavat ekanu uchinchi etajga chiqchinchi qavt o'zi hamnqa tikka qavatda u iloji bo'lsa bir dardlaring bo'lsa sizlar ham ichinglar avvalo xudo shular sabab bo'lib mana ayoqqa turib yuribman assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar kuzatuvchilar sizlar bilan har doimgidek alijon g'aybullayev bugungi suhbatdoshimiz farg'ona viloyati qo'shtepa tumanidan kelibdilar tog'amiz hozir o'zini boshidan o'tkazgan og'riqlar va hozirgi kundagi xursandchiliklar haqida qisqacha sizlarga gapirib beradi agar qiziqroq bo'lsa ekrandagga yaqinroq o'tirib oling yoki youtube ijtimoiy tarmoqlarda bemalol bizlarni kuzatib borishinglar mumkin kelinglar mavzudan uzoqlashmaymiz unda bizlar boshladik tog'a assalomu alaykum vaalaykum assalom yaxshimisiz xudoga shukur yaxshi qanday his qilyapsiz o'zingizni a'lo darajada hozir tog'a qayerdan keldingiz uyigizni manzilini telefon raqamlaringizgacha aytib o'ting shu bemorlarga qiziqda shu ayting deydi bizlar deydi de, de, şey de. bir o'zi bilan gaplashib ko'raylik rostdan tuzalganmi yoki bu qarindoshimikan alijon 'ay bo'lyapti deyishyaptida bir aytib o'ting tog'a o'zingiz bir chetdan man farg'ona viloyati qo'shtepa tuman do'stlik maifayi kumushbuloq ko'chasida yashayman şey uh -huh. telefon nomerim 90 yetti yuz sakson yetti qirq yetti o'n bir yetti yuz sakson yetti qirq yetti o'n bir qirq yetti o'n birha qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishlari mumkin bemalol ota endi nima bilan og'ringansiz qaysi kasal bilan qiynalgansiz qancha vaqt qiynalgansiz bir boshdan shoshilmasdan gapirib bering o'tgan yili oyog'im og'rib erda man turolmay qolardim qotib qolardi qotib qolardi keyin birpas yurganimdan keyin qo'yib yuborardi kun isigandan keyin keyin televizorda sizlarni reklamalaringni ko'rib qiziqib telefon qildim xodimlaring keyin manga qancha olasiz dedim aytdim uch kurs лечения yani, beringlar dedim bir ichib ko'ray ichganimdan keyin o'n kundan keyin og'riqlar qoldi ast asta asta hozir tog'a mana siz o'n kunda og'riqlar qoldi deyapsizku ertaga menga bir mingta odam sms yozishni boshlaydi bu tog'ada nega o'n kunda qoldi nega bizlardiki ikki oyda qolmadi uch oyda qolmayapti hmm, deb turib endi o'n kunda ta'sir etishni boshladida organizm har xil ha har xil sekin sekin yaxshi bo'ldi keyin uch oy ichdim uch oy davomida ichdingiz ichdim davomida hozir mana ko'rib turganlaringdek hamma yo'g'im yaxshi og'riqlardan asorat yo'q ishga ah. borib kelyapmi yo'q mana shifokorga ko'ringaningizda og'riq kuchli bo'lganku bari shifokorga bordingizmi nima de deb bir e, rentgen mrt qildirdizmi bu diagnoz qo'yishdimi nima deb tashxis qo'yishdi mrtga borganim yo'q evet. to'g'risini aytish to'g'risini ayting nukvani reklamasini ko'rib ana shundan bir ichib ko'raychi ki... tog'a o'zimizni patriotlardanda oyoq og'rigan bo'lsa ham agar uzilib tushsa ham oyog'i lekin rentgen mrtga bormaydi shu <laughs> televizorada nutvani ko'rgan shu nutvani ichaman tuzalaman deb oldiga maqsad qo'ygan ko'rdinglarmi hurmatli yurtdoshlar orzusi bor insonni zo'r xislati bor qanday xislat desa u insonni hayotda sindirib bo'lmaydi deydi u inson hayotda sinmaydi deydi <laughs> ana <laughs> shunaqa qilib keyin ikkib yurdim uch oy ichganimdan keyin oydey bo'lib mana ko'rib turganingizdek законный законный o'z oyog'im bilan mana yurib keldim nechinchi qavatga chiqib keldingiz hozir qavatimiz ham juda anaqa g'alati qavat ekan u uchinchi etajga chiqiuchinchi qat o'zi ham anaqa tikka qavatda xursandchiligim yaxshi mana o'zlari bilan gaplashib o'tiribman yuzma yuz ko'rishib iloji bo'lsa bir dardlaring bo'lsa sizlar ham ichinglar avvalo xudo shular sabab bo'lib mana ayoqqa turib yuribman ishga borib kelyapman dalalarda ishlayman Yeah. bemalol borib keli yoshiz nechida tog'a yoshingiz yoshim mana ellik sakkizga o'tdim xudo xohlasa biyil ellik sakkiz yoshda ekan tog'a bizlarni kuzatib turgan yurtdoshlar mana shu nutlarni olib ichsammikan foyda qilarmikan yo reklama bu e bu hammasi e, nima deydi pul uchun reklama qilyapti degan yurtdoshlarimizga nima degan bo'lardingiz chin yurakdan chin yurakdan mana misol man o'sha reklamani ko'rib ichganman bu bolani endi hayotimda birinchi marta ko'rib turishim yo siz faqat to'g'risini aytiypiz to'g'risida siz ota urug'imdanmizi hmm. <laughs> ona urug'imdanmiman tanimayman deyapmanu mana endi ko'rishib turibman kecha telefonda o'shandan beri muloqot qilib turamiz haligi xodimlaringiz so'rab turadi nima bo'ldi aka туда суда bugun farg'onaga chaqirishadi bir yuzma yuz ko'rishib bu bolalar qanaqa ekan deb kelgan joyim xudoga shukur mana sizlar sabab bo'ldilar avvalo xudo oyoqlarimda hech qanday og'riq yo'q boshida mana bir yil oldin og'riq qanaqa bo'lardi zimillab og'rirmidi qirsillab og'rirmidi yoki eana erta bilan turganimda oyog'im unday tortib qolardi a uyushib qolardi uyushib qolardi payla qotib qolardi ha qotib qolardi zo'rg'a turib olardim keyin bir ikki soat yurganimdan keyin kun isiganda qo'yib yuorardi kechqurun yotganda yana tomir totib qolardi hozir unday narsalar yo'q ota mana o'sha bir yil oldin xayoldan har xil narsalar o'tmadimi endi har xil hayolga bor aytingda shularni shularni ayting nima o'tdi hayoldan endi oyog'im ishlamay bir joyda bo'lib qolamikinman dean qolaman deganman xudoga shukur mana shu sabab bo'ldi tog'a to'g'risini ayting xolamni xafa qilganmidingiz deymanda shu nogiron bo'lib qolsam ertaga qanday nima qilaman kyin dedingiz ha endi u gap ham bo'ladi menga ham jahl qilganda ma ayolimga dedingizmi endi yurolmay qolsam endi alamini oladi dedingizdato'a tog'a ga qaram bo'lishdan xudo saqlasin to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri o'z oyog'ingiz bilan yurib bola chaqani olda sg' salomat yurishlikka nima yetsin ye to'ppa to'g'ri tog'a bu tog'amiz mana chin qalbidan chin yuragidan mana shunchalik xursandchiligini gapirib beryaptida hurmatli yurtdoshlar bunaqa gapirish ham oson emas og'rigan inson nima deydi og'rigan payti og'izni bir chetdan chiqib ketadida anvi tizzam og'rib qoldi uyushib qoldi deb turib og'rir deb turib lekin odam bir joyda besh kun yotib qolsa yuragi og'rib qoladi men nogiron bo'lib qolamanmi endi boshqa hayollarga borasiz hayollar ketib qoladi lekin sabrlari kuchli ekan tog'am mana shunchalik xudoyim taolo yurakni kattasidan bergan ekan mregn ham qilmasdan to'g'ridan to'g'ri notvani qabul qilib kasalni ham ichgan so'radim oldin kasal bo'lganmisiz deb o'sha xodimlaringdan qiziqdim ular aytdiki hech qanday kasal bo'lgan emasman shu yoshga kelib doktorga ham borganim yo'q boshqa ham qilganim yo'q dedim desam tog'a sizga bo'laverar ekan deyishdi i̇şte. siz juda yam baqol odam ekansiz dedim keyin lekin ichdim boshladim keyin taklif qildim olib kelishib berdi xodimlaring tog'a mana har <laughs> bir insonni sevimli qo'shnilari borda tanishlari borda e bekor qilibsan olib bu reklama tarkibida garmoni bor bu antibiotigi bor bu seni battar qiladi hozir og'riq qoladi keyin battar bo'ladi deganlar ham bo'ldimi yo'qmi to'g'risini aytn unaqalar ham bo'ldi ularga quloq solmayman man barmoq bilan sanasa ko'pa chiqadi endi har xil xi bansda negativchilarimiz ko'proq ekan og'amga yomonlagan endi nima deysiz shunaqa insonlarga endi noto'g'ri ekan gaplaring mana boshimdan o'tkazdim ichdim shifo berdi mana deymanda endi nima deyman bema'ni gapni gapirmanglar iloji bo'lsa yordam qilinglar deyman bemor insonga bir og'iz gap tuzatib yuborishi mumkin bemor insonni bir og'iz gap bilan u bemorni butkul yoki k'pa o'sha ko'pa to'shakka mixlab qo'yishi mumkin yo hasa tayoqqa mixlab qo'yishi mumkin yo nogironlik aravachasiga umrbod mixlanib qolishi mumkin chunki u inson ruhan singan insonni ruhiyatni ko'tarish judayam qiyin bo'ladi o'shaning uchun hurmatli yurtdoshlar bemorlarga qo'pol gapirmanglar og'ir gapirmanglar bemorni boshidan o'tkazganini o'zi biladi uni og'riqlarini uni og'riqni ustiga og'riq qo'shish kerak emas bizlarni kuzatayotgan yurtdoshlarimiz bu bizni qarindoshlarimiz emas tanish bilishlarimiz emas bular hammasi bemor birinchi marta meni ko'rib turgan o'sha bemorlar kim o'sha bizlarni kuzatib turgan bo'lsa bundan bir ikki yil oldin va'da bergandim barcha nut ichib natija ko'rayotgan yurtdoshlarimizni suhbatini olib sizlar bilan ulashaman deganim uchun mana otaxonamizni hammani birma bir o'zim kelib shaxsan suhbatini olib qo'yib turibman hurmatli hmm. yurtdoshlar agar sizlarga ham qiziq bo'lsa sizlarda ham shunaqa bo'g'im og'riqlari kuzatayotgan bo'lsa bemalol ikkilanmasdan o'ylamasdan shu ekran tagida ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib hoziroq buyurtma berishinglar mumkin va o'z sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun tog'a an yana bitta narsani so'raymanda mana og'riganda uyushib qolardi tortilib qolardi deyapsizku demak og'riqlar kuchli bo'lganda o'ta agar sizga o'shanaqa payti nutani kapsula ko'rinishida emas giyoh ko'rinishida bitta qopga solib tog'a mana o'n besh xil giyoh mana bir qop bo'ldi shuni bir besh olti yil ichasiz deganda icharmidingiz unda hech kim ichgisi kelmaydida kapsula shaklida bo'lgandan keyin ichish oson odam hazar qilmaydi misol qulay qulay anai damlab ichib uni suzib necha kun ichasiz uni ikki kun uch kun bo'lsqo'y endi uni bo'ldi ye deb hafsalaz spir bo'ladi boshqa narsa qidirasizk ma yaxshi ekan kapsula ichsangiz ham bilinmay o'tib ketadi qanday ichyapsiz uni yutumi qanaqa bo'lyapti osongina o'tib ketadi nechida ichyapsiz kechqurun ertalab ichaman kechqurun ichamanda ikki maral tog'am yangilik qilib yuboribdiyu u faqat kechki payt ichiladi yotishdan oldin sakkiz bilan to'qqizni orasida boshida o'n kun bir donadan keyin ikki donadan og'iz bo'shliqqa qo'yib ozgina ushlab turib o'n soniya keyin suv bilan yutib yutiyoilsa oshqozon hazm bo'lish faoliyatida yaxshi bo'ladi so'rilish yaxshi ta'sir doasi ham zo'r bo'ladi sog' bo'linglar salomat bo'linglar